Hadice Qurbonovaning eri vafotidan so'ng uning birinchi ayoli va farzandlari bilan munosabatlari yaxshilangani haqida ma'lum qildi. Turmush o'rtog'imning birinchi oilasi emasman, lekin nechanchisi ekanligimni ham aytmayman. Asosiysi bu taqdir. Erkak kishi uchun bir nechta oila qurish dinida ham bor. Bu bilan men hamma nechtadir xotin olsin demayman. Bu taqdir. Taqdirimga shunday inson bitilgan ekan, bundan aslo xafa emasman. Turmushga chiqayotganimda oilam tomonidan ko'p qarshiliklar bo'lgan. Lekin turmush o'rtog'imga bo'lgan ishonch ularga turmushga chiqishimga turtki bo'ldi. Ular bilan oramiz 18 yosh, yaxshi joyda ishlardilar. Ko'pchilik pul uchun turmushga chiqqan deb o'ylardi. Lekin men u insonga adam rahmatligiga juda o'xshagani uchun turmushga chiqqanman. Ular menga men xohlagan e'tibor va mehrni bera olganlar, deydi Hadija Qurbonova. Turmush o'rtog'imning qizlari bilan birinchi ayollari bilan oldin ham yomon bo'lmaganmiz, lekin turmush o'rtog'im olamdan o'tganlaridan keyin bir-birimizga kerakligimizni, bir-birimizdan uzila olmasligimizni anglab yetdik. Yaxshimisiz, oldin ham urush yo'q yoki janjal bo'lmagan. Ularni doim hurmat qilganman, hamda ularni doimo birinchi o'ringa qo'yganman. Hali ham shunday. Qizlari bilan juda ham yaqinman. Yuragimda ba'zi aytolmagan gaplarimni ularga aytaman. Vaqt kelsa, birinchi ayollari bilan gaplashib, dardlashib olamiz. Ularning yoshi mendan katta bo'lgani uchun ba'zida maslahat olib turaman, dedi Hadija Qurbonova. Marhum turmush o'rtog'ining birinchi oilasi bilan munosabatlari haqida gapirar ekan. Xonanda Hadija Qurbonova eri koronavirusdan vafot etgani haqida ma'lum qilgan edi. Ma'lumot uchun, xonanda Hadija Qurbonova muxlislar orasida o'zining Bevafo, Bilmadim jonim, Alvido, Kelma kabi qo'shiqlari bilan mashhurlikka erishgan. Xonanda 2017 yilda Xalqlar do'stligi san'at saroyida Bir go'zal deb nomlangan yakkaxon konsert dasturini ham taqdim etgan.